rossiya sudi muxolifatchi aleksey navalniyning 30 kunlik hibsiga qarshi bergan arizasini ko'rib chiqdi va uni qondirmadi navalniy avvalgi shartli jazo shartlariga bo'ysunmagani uchun 17 yanvarda hibsga olingandi u asabni falajlovchi modda bilan zaharlanishi ortidan bir necha oy berlinda tibbiy muolaja olib qaytganida aeroportda qo'lga olingan sudga ko'ra u tovlamachilik aybi tufayli olgan shartli jazosi doirasida politsiyaga muntazam uchra turishi kerak bo'lgan ammo uning advokatlari buni bema'nilik deb atashdi chunki hukumat u o'tgan avgustda novichok bilan zaharlangani sabab germaniyada davolanayotganini yaxshi bilgan payshanba kuni o'tgan sud ishida navalniy o'ziga qarshi ishni qo'pol qonunbuzarlik deya tasvirladi siz bu mamlakatning hukmdorlari ekaningizni ko'rsatmoqchisiz lekin siz hukmdor emassiz hozir qudrat sizning qo'lingizdadir lekin u abadiy emas dedi u suddagi jonli chiqishida hukumatga yuzlana turib еще раз хочу сказать у вас не получится запугать на самом деле мы большинство те десятки миллионов людей которых обокрала эта власть не удастся запугать navalniy prezident vladimir putin hukumatini o'g'rilar ma'muriyatini yuritishda ayblaydi rossiya bo'ylab navalniyga aloqador faollarning uy va idoralariga reydlar o'tkazilishi va ularning hibsga olinishi davom etmoqda o'tgan shanba 100 dan oshiq shaharlarda o'tgan aksil hukumat namoyishlarida bir necha ming kishi qo'lga olinsa-da, navalniyning tarafdorlari kelgusi yakshanba yana ko'chalarga chiqishlarini bildirishdi ayni damda britaniyadagi muxolifatchi siyosatchilar hukumatdan angliya futbol klublariga aloqador bo'lgan ikki milliarder oligarxga qarshi jazo choralarini kiritishni talab qildi bu talabga navalniyning chelsi klubi egasi roman abramovich va everton klubiga homiylik qiluvchi kompaniya egasi alisher usmonovga qarshi sanksiyalarni qo'llash chaqirig'i asos bo'lgan navalniyning sherigi putinga e bosim o'tkazish uchun sanksiyalarga tortilishi kerak bo'lgan sakkiz kishining ro'yxatini chop qildi ro'yxatda abramovich va usmonov g'arbda yirik mulk va aloqalarga ega bo'lgan hamda rossiyadagi o'g'riliklarning homiylari va manfaatdorlari bo'lgan deya tasvirlangan shaxslar ichidan o'rin olganlar britaniya parlamentida chiqish qilgan libarist deputat margaret xoj navalniyga qo'llab quvvatlov zarur ekanini bildirdi Facebook. Navalny, Navalny has said that the sanction... Navalny angliya futbol klublariga aloqalari yirik boylik va ko'chmas mulk egalari bo'lgan abramovich va Usmanovni tilga oldi ammo facebookda u avvalgi sanktsiyalar ish bermagani chunki g'arb puli bor shaxslarni jazolashdan o'zini tiyganini bildirdi dedi xo'jxonim abramovich bbc so'roviga javoban navalniyning da'volari asossiz ekanini aytdi alisher usmonovning vakillari esa munosabat bildirishdan bosh tortishdi ikkala tadbirkor ham o'z bizneslari qonuniy ekanini ta'kidlab kelishadi